Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, podpiskani bosinglar. Podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Moskva hamda Sankt-Peterburgda 100 dan ortiq reyslar bekor qilindi. 7000 dan ortiq kishi ucholmayapti. Assalomu alaykum qadrli mehmon, videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va podpiskatsiya tugmalarini bosib qo'ying. Ukraina tomonidan qilinayotgan dronlar hujumi tufayli Rossiya aeroportlarida besaramjonlik hukm surmoqda. Sankt-Peterburgda 7000 dan ortiq yo'lovchi hamon ucha olmayapti. Moskva aeroportlarida ham kechikishlar mavjud. Yo'lovchilar yerga uxlayapti. Ayni paytda Pulkovada 100 dan ortiq reyslar 2 soatdan 6 soatgacha kechiktirilgan. Yana 30 ga yaqin reyslar bekor qilingan. 80 dan ortiq samolyot boshqa aeroportlarga yo'naltirilgan. Odamlar suv va oziq-ovqat bilan ta'minlanmoqda. Moskvada 30 ga yaqin reyslar kechiktirilgan yoki bekor qilingan. Airways kompaniyasi 9 ta reys jadvaliga vaqtincha o'zgartirish kiritdi. Xususan, Sankt-Peterburg havo hududi yopilishi munosabati bilan quyidagi parvozlar vaqti uzaytiriladi. Samarqand Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg Urganch, Urganchdan Sankt-Peterburgga, Sankt-Peterburgdan Buxoroga va shu kabi reyslar. Moskva aeroportlaridan ketayotgan va kelayotganlar uchun muhim ma'lumot. Yaqin vaqt davomida aeroportlarda reyslarning kechikishi va to'xtatilishi holatlari tez-tez yuzaga kelishi mumkin. Chipta xarid qilishdan va uchishdan oldin aeroportlardagi vaziyatni obdon o'rganib chiqishingizni tavsiya qilamiz. Sankt-Peterburgda migrantlarning taksi va yetkazib berish xizmatlarida patent bo'yicha ishlash imkoniyatini cheklovchi rezolyutsiya qabul qilish noma'lum muddatga qoldirildi. Hujjat dastlab 1-iyuldan kuchga kirishi kerak edi. Biroq shahar hokimiyati uni amalga oshirishdan voz kechgani yo'q. Qonuniylik, huquq-tartibot va xavfsizlik masalalari qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, loyiha hali ham idoralararo tasdiqlash jarayonida. Hujjat hozirda turli ijro hokimiyati organlaridan kelib tushgan mulohazalar va takliflarni ko'rib chiqish bosqichida. 2-iyul kuni bo'lib o'tgan matbuot anjumanida aniqlik kiritilishicha, bu masala mehnat va bandlik masalalari qo'mitasi tomonidan shug'ullanmoqda. Taqiqning kuchga kirishi mumkin bo'lgan aniq sanalar hali aniqlanmagan. Ayni paytda Moskva viloyatida vizali davlatlar, jumladan Xitoy va Vyetnamdan rus tilini bilmaydigan muhojirlarni ishlashga taklif qilish bo'yicha tajriba o'tkazilmoqda. Migrantlarga ilgari bepul bo'lgan narsalar endi pullik bo'lishi mumkin. 2025-yil 1-sentyabrdan Rossiyada migrantlar va avtomobil egalari uchun davlat boji sezilarli darajada oshishi mumkin. Moliya vazirligining tegishli qonun loyihasi 30-iyun kuni Hukumat komissiyasining majlisida ko'rib chiqildi. Hukumat chet el fuqarolari uchun 7 ta yangi bojni joriy etishni rejalashtirmoqda. Jumladan, migratsiya xizmatida ro'yxatdan o'tganlik uchun yig'im 500 rubl, ishlash uchun ruxsatnomani uzaytirish 4200 rubl va 2 nusxadagi hujjatlarni berish 2100 rubl. Patent berish va yangilash ham 4200 rublni tashkil etadi, deb yozadi Izvestия xabarida. Shu bilan birga transport bojlarini oshirish ham taklif etildi. Haydovchilik guvohnomasining narxi 2 baravar 4000-6000 rublgacha, transport vositasini ro'yxatdan o'tkazish 1,5 baravar. Qonun loyihasi haydovchilik maktablari uchun yangi to'lovlarni o'qish bazasini tekshirish uchun 15000 rubl va texnik ko'rikdan tizimga ma'lumotlarni kiritish uchun 500 rublni kiritishni nazarda tutadi. Moliya vazirligining tushuntirishicha, ko'plab to'lovlarni oxiriga indeksatsiya qilish 7-11 yil oldin amalga oshirilgan va chet elliklarga bepul xizmatlar ko'rsatish Rossiya soliq to'lovchilari hisobidan moliyalashtirishni anglatadi. Vazirlik hisob-kitoblariga ko'ra, bu yangiliklar budjetga 45,3 milliard rubl qo'shimcha daromad keltiradi. Migratsiyadan 17 milliard va transport bojlaridan 28,3 milliard rubl.